viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev menga tegishli bo'lgan tashkilotni yerini yo'lga tushardi va omborxonalarni buzib tashladi boshlanishida. Buzib tashlab, boshqalarga qaror chiqarib sotib yubordi. Shuhrat o'zi G'aniyev birinchi ukasi keldi. Ukasi kelib, o'sha nimalar bilan kimiga chiqargan bo'lsa, kim o'zi keldi, tani qamataman dermasa endi. O'zi kelgandan keyin ham men sudga berdim. Sudga bersam, shahar bilan viloyat sudi u aytgan odamlarga qaror chiqarib berdi. Men respublikaga berdim. Respublikada ko'rib turib, menga qaror chiqarib berishdi. Viloyatga qaytarishdi, boshqatdan noto'g'ri qaror chiqarilgandi. Viloyatga qaytarishgandan keyin yana boshqatdan ularga qaror chiqarib berdi. 6 milliardlik qurilish montaj ishlari qilgandim. Ularni hisobga olmasdan 10 milliardlik obyektni 4 milliardga sotib yubordi. O'sha paytda nimasiga 2 million dollarga yaqin zarar ko'rdim. Ya'ni Reuters izohat qilib, sotib yuborib, hozirgacha suditsiya qilyapman. Respublika prokuraturasi chiqarilgan qarorga protest berdi. Oliy sud buni ko'rib chiqib ajrim chiqarib berdi. Andijonda nima qildi? Oliy sud bilan respublika prokuraturasini inobatga olmadi, chiqargan nimasini. Hamma hujjatlar bo'lishiga qaramasdan u farqi yo'q sotib olyapti-da. Bizni viloyatimizda Shuhrat G'aniyev o'zi prokuror, o'zi sud, o'zi milisa. Batta hali tadbirkormi, boshqami, u davlat terimi, tadbirkormi, mulkchisi, unaqa nima yo'q. Bu kishi kimga qarz ortiqsan sotib olaveradilar. Mana hozir prezidentimiz investorlar olib kelinglar, boshqa qilinglar deyapti. Men hozir g'ayta bir 100 millionlik investor gaplashib ko'rdim. Bular aytishki, biz olib kiramiz investitsiya, sani ishingga qarab turib, rezultatingga. Sanlarda adolat bormi-ki, yo'qmi-ki, o'shanga qarab turib investitsiya olib kiramiz.